odamlar ichida namozxon bo'la turib gunohlarni qilayotgan fahsh va munkar ishlarda ham bardavom bo'layotganlarni ko'rmayapmizmi hatto ba'zi bir dinimizga nisbatan yoki ibodatimizga nisbatan beodobona munosabatda bo'ladiganlar uchun bahona qilinib e mana shumi namozxoning undan ko'ra men benamoz bo'lsam ham bundan a'loroqman deyishlikkacha boradigan gaplarga sabab bo'lmayaptimi lekin bu yerda azizlar namozni aybi yo'q namozxonning aybi namoz har qanday faxsh va munkar ishdan to'xtatish kerak bu gapni man aytmadim azizlar payg'ambarimiz alayhialot vassallam ham aytmadilar olloh aytyapti kim ollohni gapini muhokama qiladi kim mana shu joyini to'g'irlash kerak deyishlikka haddi sig'adi olloh saqlasin astag'firulloh bunaqa hayolga borishlikni o'zi gunoh alloh aqaza va jala aytdimi bu albatta bo'ladi azizlar agar namoz o'qib turib ham faxsh va munkar ishlardan qaytmayotgan bo'lsa demak u odam hali o'sha shariat talabidek namoz o'qiy olmabdi